Angliya hamda Belgiya terma jamoalari o'rtasidagi uchrashuv kutganimizdek shiddatli bo'lmadi. Kutganimizdek ikkinchi o'rin uchun bahs olib borishdi, lekin Belgiya biroz uyaldi. Braziliya terma jamoasidan qo'rqishga uyaldi. Biz kuchliroqmiz dedi va bo'lsa bo'la qolsin. Kerak bo'lsa Braziliyaga boramiz deyishdi. Avvalambor Yaponiyadan o'tib olish kerak. Keyin Braziliya terma jamoasi ham Meksikani yutish kerak. Hali bu o'yinlar bo'lmagani uchun hozirdan taxmin qilishni to'xtatib turaylik. Men boshqa narsaga e'tibor qaratdim. Guruh bahslarining oxirgi kuni ikkita uchrashuv ko'pchilikning tabini xira qildi. Shu Angliya hamda Belgiya terma jamoalari o'rtasidagi o'yin ikkinchi tarkib bilan, uchinchi tarkib bilan hattoki maydonga tushgan murabbiylarning mana shu o'yinga bo'lgan e'tiborlari, shuningdek Yaponiya terma jamoasining so'nggi daqiqalarda qilgan ishi. Bir paytlari Jahon chempionatida ham kuzatilgan holat bu. 5 daqiqa davomida Meksika terma jamoasi futbolchilari to'pni o'z jarima maydonchalari oldida olib yurishgan va raqib futbolchilari ularning oldiga kelishmagan. Mana shunday hodisa sodir bo'ldi. Va bu oxirgi kunda, guruh bahslarining oxirgi kunida sodir bo'ldi. Bir tomondan yaxshi. Ya'ni bir tomondan bizga mana shunaqa o'yinlar ham Jahon chempionatida bo'lishi mumkinligini ko'rsatyapti. Ya'ni hadeb misol uchun E guruhi, D guruhi, B guruhida bo'lgan so'nggi soniyalar bo'lmasligiga bizni ko'niktiryapti. Ya'ni har doim ham oxirgi daqiqalargacha kurashilmaydi. Qur'a hammaga har xil holatni taqdim etadi degan mazmunda futbolning har bir futbolning turli jihatlarini namoyon etib berdi. Va eng qizig'i 3-chi tur o'yinlari ichida juda ko'p o'yinlarni biz kuzatdik, rohatlanib kuzatdik. Mana bunday o'yinlar bo'lgandan so'ng o'z-o'zidan play-off bahslari narxi oshib ketadi. Play-off bahslarida mana shunday o'yin cho'zishlar bo'lmaydi. Play-off bahslarida endi parallel o'yinlar yo'q. Play-off bahslarida yakkama-yakka maydonga tushadi va o'yin taqdirini ikki terma jamoa hal qiladi. U yerda to'plar nisbati yo'q, u yerda ochko yo'q. Endi bu yog'i faqat uchib ketishga, faqatgina keyingi bosqichga chiqish uchun kurash bo'ladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, mana so'nggi kun aynan mana shunday zerikarli o'yinlarni taqdim etilganligi ham qadrli futbol ishqibozlari play-off yaqinlashyapti. Play-offda rohatlanishingiz uchun bir kun dam oling degan mazmundagi xitob olarak qabul qilinishi mumkin. Ko'ramiz endi play-off bahslarida kimlar shodlikdan yig'laydi, kimlar esa alamdan yig'laydi. Nima bo'lgan taqdirda ham hakamlar kamroq xato qilishsin, nima bo'lgan taqdirda ham kuchlilar g'alaba qozonishsin. Salomat bo'ling.